Bugun biz Namangan tumanida yangi ochilgan Buy Blanket nomidagi sarpo markazidamiz. Ushbu markaz aynan kelinlarimiz hamda opa-singillarimiz uchun tashkil etilgan bo'lib, bu yerda orzuyingizdagi to'y sarpolarini nafislik, milliylik va zamonaviylik uyg'unlashgan holda barcha aksessuarlarni bir joydan topishingiz mumkin. Bizning sarpo do'konimizda sarpo uchun kerakli bo'ladigan postellarni barcha turlari bor. Postellarni o'zi emas, balki adyol, jamadan adyollarimiz, gofralar, yostiqlarimiz, sochiqlar bor, banniy sochiq, sredniy sochiq, barcha turdagi mahsulotlardan bor. Hammasi Xitoydan keltiriladi. Birinchi qo'l optimchilarga optim tarqatiladi. Do'konda xaridorlar uchun qanday qulayliklar bor? Bizning do'konda qulaylik taraflarimiz juda ko'p. Bulardan eng haqiqiy bizning xalqimizga yoqib tushayotgani bu narx hisoblanadi. Optim narxlarda hammasi birinchi qo'l, birinchi to'g'ri bizga Xitoydan keladi. Narxga umuman gap yo'q, hammasi sifatli va hozirda bizda endi yo'lga qo'yildi bularni hammasi yetkazib berish xizmati. Barchangizni do'konimizga taklif qilib qolamiz. 1000 marta eshitgandan bir marta kelib ko'rgan afzal. Do'kon xodimlari tomonidan aynan bizning Namangan tumani Instagram sahifamiz orqali kelgan mijozlarga ma'lum miqdorda chegirmalar mavjud. Bunday imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Manzil 22-maktab yonida. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarga murojaat qiling.